Assalomu alaykum jigarlar. Xullas, bu ikkinchi qism. Birinchi qismda sal bo'lsa ham jalab o'qib turgan itarib qo'ydik. Xullas, bu qismda normalniy ko'tarishga harakat qilamiz. Ikkinchi qismda, xudo xohlasa, uchinchi qism ham bo'ladi. Qani bo'lmasa bismillah aytib sekin boshlayveramiz. Nima ochganimiz yaxshi. Risk qilishdan cho'chiyapman, jalab tushmay qolsa shuncha pul o'ladi-da. O'zi oxirgi pulimni tiqib yubordim bunga ham. Hop. Qani bo'lmasam nima ochamiz? Nima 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 nima? Bundan Нижний Utrodan bitta. Kichik hafta qani, bismillah. Ketdik. 219 ga ochdik. Xudo xohlasa 500 berib yuborib. Fohisha bo'lsang ham endi. Qani 219. Sayba. Yana bitta ketdik, bismillah. Chiqamiz mana shu oxirgisi. Balans ham yetmaydi, oqizadi billa. Voy billa. Qaytib ochma u haromidan. Endi 99 likdan bitta ochaylikchi. Bismillah. Bo'ladi, foizini вообще past qilib yuboribdi. 1.66 нормальный. 99 yoshli 87. Oqizolmaydi, bulduroq, блядь. Bersang beribsan. Qani Tramp tog'amizdan ketdik. Bismillah. 0.02%. Hayotda tushmaydi deganda 0.02%chi. Sayba. Cho'da uchinchi qism bo'lmaydi shekilli akalar. Вообще bermayapti bu. 170 ga ketdik. 99 ming berib qo'ymasa bo'ldi. Uy bala. Voyski. Nima bu oqizyapti akalar faqat. Ketdik. Pulni yevordi lekin bor emas. Nechi bu? Sayba. Bitta sapyur o'ynaylik bitta 5 ga. Besh yigirma qilib oldik mana, блядь. Xuy, kerak emas u balans endi, похуй. 59 likdan qani. Bismillah. Bo'ldi endi akalar, oxirgi pul bari oqib ketadiganga o'xshayapti. Katta nimalardan, katta keyslardan ochib risk qilamiz akalar. Qaranglar, bular kichiklar umuman bermayapti. Katta keyslardan ochmasak вообще bo'lmaydi. Qaysi keys bor katta нормальный? 140. Ular rivalga yetmayotganda Musashini ochardik. Hop. Нормальный beradigan qani 300 ga desam, bular bunga ham yetmayotgan jalab. Hujjat qilinglar. 290 ga qanaqa bitta нормальныйsidan bor. Zo'r beradigandan bo'lishi kerak faqat. Tomog'i ham amichi ketdi jalab baqirib. Mana ochaylik meni. Shundan beruvdi o'tgan safar. 400 lik MK beruvdi ishlardi bo'lsa biladi. E bo'lmasa ekan jalab. Pichoqlardan berib yubor, billa. U jalam нормальный. 311 jalab. Yo mousdan beruvdi, mana mashinadan beruvdi. San bu ham emas ekan jalab. Qaysidan beruvdi? Mana noji do'nqayib turgan fohishadan. Похуй ketdik. Xatomi deyman-da lekin. Ketdik uysinim. Ketsa mendan ketibdi. Ketsa boydan ketibdi akalar. Uy bila, uy bila o't. O'tmasa-da pidaras. Endi akalar keys ochamiz. Keys 2 dan нормальный beradi bu akkauntga. Ishla biladi. Keys 2 da вообще zo'r beradi bu akkauntga akalar, ishoninglar. Chunki oldin faqat keys 2 ochganman bu akkauntni. Bismillah. Uy bila. 70 million. 90. Voy. Nima dedim akalar sizlarga? Nima dedim? Voy bilan 600 balans qaytarib oldik akalar endi. Ketdik standoffga tekis. Voy bilan 600 balans qaytarib oldik. Bile. Nima ochamiz endi jalab keyslar ham tugadi. Ketdik bitta rival risk qilamiz akalar. Bismillah. Voy bile. Voy bile, 80mi? Voy bile. Qancha bu? Yaxshi akalar, comeback qildik. Zo'r, вообще чёткий. Nima ochamiz? Sapyor ochaylikmi? Yetamikan u sapyorga? Ketdik akalar, bitta Messi ochamiz. Risk. Zo'r beradi xudo xohlasa. Ketdik qani. Bismillah. Qani bismillah. Ber. Voy bile, 300 mi? 470. Voy bile. Nima ochdim bu пидарас bersan. Qaytib ochibman bersan akalar. Deb baribir ochaveraman menga похуй. Bitta Ronaldo qani. Bismillah. Bitta ber Ronaldo o'zing. Voy, man 2% ekan mana shu pichoqni ber Ronaldo. Ronaldo. Voy бля! Voy! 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 Voy бля! Akalar, video to'xtatam shekilli. 1600. Voy бля! Voy! 1700 balans bo'lib ketdi. 296 ming. Bo'ldi akalar, endi 3-qismga olib qo'yamiz bu balans. Hammaga xayr. Telegram kanalni ko'rib olinglar. Voy бля, Lyonni nima kirib olyapti Lyonga. Bu biz Telegram kanalimiz akalar, Bumble buldirib, bemalol QR kod bilan kirishinglar mumkin. 3-qismni kutib olinglar.